Assalomu alaykum azizlarim, sog' salomatmisiz? Ro'za Ramazonlar yaxshi o'tyaptimi? Mana non qilgan bo'lsangizda, ko'p qilib yuborgan bo'lsangiz, tandirga sig'maydi desangiz, bitta ikkita zuvalasini bolalarga pirojki qilib bering. Ya'ni bo'g'irsoq. Bo'g'irsoq agar xohlashmasa, shakar sepib qilib berasiz. Shakarni sepib, undan keyin salgina juva bilan bossangiz, ichiga bosilib qoladi-ku. Keyin yaxshi joylashgandan keyin bo'ldi, qozonga tashlab pishirib beraverasiz. Bo'ladi, ko'p sepmaymiz, bo'ladi. Endi juva bilan bitta bosamiz, ko'rsating. Mana Gulmehar, nonni bosyapsiz, Gulmehar, nonni bosmang. Bosmang nonni. Kulchacha. Chaqaloqqa kulchacha. Mana hozir juva bilan bosish davomida shakar ichiga singib qoladi. Moyga tashlagan paytingiz deyarli chiqmaydi, moyga o'ziga singib qoladi. Shunday qilib pishirib berasiz. Bo'ldi, kesamiz. Rombi qilibmi, 3 burchakmi, 4 burchak qanday bo'lsa, bolalarni qiziqtirsak bo'ldi, to'g'rimi? Mana ertalabki nonushtaga bolalarga tayyor. Zavtrak. Sal enliroq kesing. Ana shunday qilib tashlayverasiz. Bular pishganini ko'ringchi, sarg'ayibdimi? Muslima sarg'ayibdimi? Shuna pishganini olib, sirasi tarlikka qo'yib, bolalarga uzataverasiz. Ko'p qizartirib yormaymiz. Shukrona bir ko'ramizda, sarg'aygan bo'lsa bo'ldi, pishgan bo'ladi. Olamiz, tarlikkaga olamiz. Tezroq bo'lamiz, tezroq. Qo'limizni kesmaymiz, ehtiyot bo'lamiz. Gulmehar hamma narsaga aralash. Gulmehar do'ppisini ko'ryapsizmi azizlar? Men kayinda Gulmehar, enkang. Mana shunday do'ppi kiyib berdim. Gulmeharning sochini ha deb olavermasdan mana do'ppi kiygizib qo'yish kerak. Gulmeharning sochi tikka bo'lib o'sadi. Shuning uchun tez olib tashlaydi. Bunday qilmanglar deyapman. Men doim do'ppi tikib berishga tayyorman. Gulmeharning sochi uzun bo'lib o'sishi kerak, Gulmehar. Bu hali. Albatta, hammasini tikib beramiz. Siz chiroyli, aqlli bo'lsangiz. Xo'pmi? Shukrona, bitta olib ko'rsatingchi sarg'ayganini. Ko'ringchi, sarg'aysin, qizarmasin, sarg'aysa bo'ldi, o'sha bu yuqaku. Shunday olib ko'rsatamiz. Qanday pishibdi. Nonimiz joydori aralash. Oq uniga joydori aralash qilib mushlaymiz. Mana shunday holatda pishib chiqadi. Yaxshi. Bundan-da sal sarg'aytirib olamiz. Rahmat azizlarim, e'tiborchin. Kelinglar bo'g'irsoq yeyishga, marhamat. Xayr.